Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu rubrikamizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Onana Interga qaytadimi? Inter bosh direktori Giuseppe Marotta Kamerun terma jamoasi darvozaboni Andre Onananing jamoaga qaytishi mumkinligi haqida gapirdi. Futbolda hamma narsa bo'lishi mumkin. Albatta bu Andre uchun ham, biz uchun ham muvaffaqiyatli bo'ldi. Bu ham muvaffaqiyatli kelishuv bo'ldi. Uni tekinga imzolash va shu pulga sotish deydi Marotta. Eslatibdamiz 27 yoshli darvozabon o'tgan yozda Interdan Manchester Unitedga 52,5 million yevro evaziga ko'chib o'tdi va 2028-yilning 30-iniga qadar uzoq muddatli shartnoma imzolagan edi. Joriy mavsumda Onana 11 ta o'yinda qatnashib o'z darvozasini 3 marta daxlsiz qoldirdi. Ronaldo bu borda yaqqol peshqadam. 2024-yilgi Yevropa chempionati saralash bosqichining 7-turida Portugaliya terma jamoasi Slovakiya termasi ustidan qiyin g'alabaga erishdi va Cristiano Ronaldo 2 gol urishga muvaffaq bo'ldi. U birinchisini penaltidan, ikkinchisini maydondan kiritdi. Shu tariqa buyuk forward o'z mamlakati termasi safida urgan gollar sonini 125 ta yetkazdi. Bu marraga hali hech kim erisha olmagan. Shunday qilib Portugaliya terma jamoasi ushbu muvaffaqiyat evaziga Yevropa chempionatining final qismiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Keyingi saralash uchrashuvida Portugallar Bosniya va Gersegovina terma jamoasiga qarshi maydonga tushadi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsientlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Modrich Saudiya klubi bilan muzokara olib bormoqda. Real Madridning asosiy tarkibidagi o'rnini yo'qotgan xorvatiyalik faxriy yulduz Luka Modrich boshqa Yevropa yulduzlaridan o'rnak olib, Saudiya Arabistoni chempionatiga yo'l olishi mumkin. Todo Fishers nashrining xabariga ko'ra, Saudiya Arabistoni klublaridan birining vakillari allaqachon tajribali futbolchi bilan uchrashib, u bilan hamkorlikni muhokama qilishgan. Lukaning MLS'da ham varianti bor, unga Inter Miami qiziqmoqda. Biroq tomonlar o'rtasidagi muzokaralar haligacha ijobiy olib borilmagan. Modrichning Real bilan amaldagi shartnomasi kelasi yilning yozida tugaydi. Barcelona Simonsni kuzatishda davom etmoqda. Kataloniyaning Barcelona klubi hozirda PSG'ga tegishli bo'lgan Xavi Simonsni faol kuzatishda davom etmoqda. Eslatibdamiz, joriy mavsum futbolchi Leipzigda ijara asosida o'ynamoqda. Sport S xabariga ko'ra, Barcelona rahbariyati hamon Simonsni kuzatib bormoqda va futbolchining Camp Nou'ga qaytishini istisno qilmayapti. Simonsga bo'lgan huquqlar PSG'ga tegishli ekan, agar Blaugrana Xavini qo'lga kiritishni istasa, Barcelona Fransiya jamoasi bilan kelishish kerak. Liverpool Inter futbolchisini nishonga oldi. Italiya terma jamoasi va Inter klubi markaziy yarim himoyachisi Nicola Barellaga Angliya Premier Ligasida talab katta. Bu haqda Todo Fishers nashri xabar bermoqda. Manbaga ko'ra 26 yoshli futbolchining xizmatlariga Liverpool qiziqish bildirmoqda. Mersisaliklar Barellani yaqin kelajakdagi asosiy transferlar maqsadlaridan biri sifatida belgilab olishdi. Nicolo Nerazzurrilar safida 2020-yilning sentyabrdan buyon o'ynab kelmoqda. Yarim himoyachining milanliklar bilan amaldagi shartnomasi 2026-yilning o'rtalariga qadar tuzilgan. Transfer market portali uning narxini 75 million yevroga baholamoqda. Ronaldo Euro 2024da ishtirok etish niyatini ma'lum qildi. Portugaliya terma jamoasi markaziy hujumchisi Cristiano Ronaldo 2024-yilga Yevropa chempionatida ishtirok etish niyati borligini ma'lum qildi. Umid qilamanki, men Yevropada o'ynayman. Turnirga hali ko'p vaqt bor. Shuning uchun aniq bir narsa deyishning iloji yo'q. Jarohatlardan qochib turnirga borishni istayman. Men Portugaliyani erta tark etdim, lekin bu mamlakat har doim mening uyim bo'lib qoladi. Agar Portugaliyada o'ynasam, meni barcha stadionlarda qo'llab-quvvatlashadi, deydi 38 yoshli to'pirar. Ushbu muvaffaqiyat evaziga Premyerliklar Germaniyada bo'lib o'tgan Yevropa chempionati yo'llanmasini kafolatladi. Griezmann bu borada tengsiz.
Antoine Griezmann 2017-yilning iyunidan beri Fransiya terma jamoasining birorta o'yinini, jumladan o'rtoqlik o'yinlarini ham o'tkazib yubormadi. Griezmannning seriyasi allaqachon 81 ta o'yinga yetdi va bu xalqaro futboldagi mutlaq rekorddir. Griezmann oxirgi marta 2017-yilning 13-iyunida Fransiya terma jamoasi o'yinida maydonga tushmagandi. O'shanda futbolchi Angliyaga qarshi o'rtoqlik uchrashuvida 90 daqiqani zaxirada o'tkazdi. Eslatibdamiz, juma kuni uch ranglilar safarda Niderlandiyani mag'lub etdi va Yevropa chempionatida 2024 yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Turnir Germaniyada bo'lib o'tadi. Lautaro Interning eng ko'p maosh oluvchi futbolchisiga aylanishi mumkin. Inter hujumchisi Lautaro Martinez tez orada klub bilan yangi mehnat shartnomasini imzolashi mumkin. La Gazzetta dello Sport nashri xabariga ko'ra, nerazzurrilar Martinez uchun hozirgi maoshini sezilarli darajada oshiradigan shartnoma tayyorlamoqda. Qayd etilishicha, yangi kelishuvga ko'ra argentinalik futbolchi yiliga 7 million yevro ishlab oladi. Manbaning qayd etishicha, hozirda Inter futbolchilarining hech birida bunday katta maosh yo'q. Eslatibdamiz, 26 yoshli hujumchining Inter bilan amaldagi shartnomasi 2026-yilning yozga qadar mo'ljallangan. Transfermarkt portali ma'lumotlariga ko'ra, Martinezning narxi 100 million yevro. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.